8 million so'm pul bilan общий hamma xarajati ichida 2023 yilda ishlab chiqarilgan qora цвет idan mexanik Gentra qo'yib beramiz, do'stlar. Mashinamizni краска lari 100% toza, поколение propan gazlari bor, 55 ming kilometr yurgan. Qilingan ishlari: LED faralar, 4 yumshoq bo'sh balon qo'yilgan mashina. Полик lari to'shalgan ishlarini, чехол lar kiygizilgan yaxshisidan. Видеорегистратор, Malibu 2 bor. Hamma narsasi qo'yilgan xullas, do'stlar. Ha. Salonlar ham toza turibdi. 2023 yil. Mana, do'stlar, arkasida propan gazlari, краска lari 100% toza. Mashinamizni uzuni bahosi 124 million so'm. Oldindan 8 million so'm pul bersangizlar, hamma ishlaringizni bitirib beramiz, do'stlar. Bir dana pasport права laringizni olib kelasiz, oldlaringizda kredit chiqishi kerak. Oylik to'lovi 4 million 200, 4 million 300 dan chiqib boradi. Qiziquvchilar bo'lsa, Qo'shib Marketda sotib olib qo'yildi mashinamiz. Kelib xarid qilaverasizlar.